İnson qadri, xalq manfaati, aholi farovonligini ta'minlashga qaratilgan ishlar samaradorligi shahar va qishloqlardagi bugungi o'zgarishlarda namoyon. Yillar davomida kishilarni qiynab kelgan muammolarga yechim topilayotgani ozod yurtda hayotdan mamnun holda yashash zavqini his etishga yordam beradi. Xatirchi tumani aholisini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash masalasi e'tibordagi vazifalardan biri. Mazkur hududdagi ayrim mahallalarda istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimiz uchun ob-hayotdan bahramand bo'lish istagi orzuligicha qolib kelayotgani ham ayni haqiqat. Shu o'rinda bir ma'lumot. Tumandagi 203512 nafar aholining 23.6% markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlangan bo'lib, aholining qolgan qismiga ob-hayot maxsus transport vositalarida yetkaziladi. Ba'zi hududlar aholisi uzoq yillardan buyon buloq va yer osti quduqlaridan foydalanib kelgan. Xatirchiliklarni ob-hayot bilan ta'minlash borasidagi ishlar samarasi o'laroq yildan yilga suv ta'minoti yaxshilanib boryapti. Ushbu hududda 750 ta xonadon bo'lib turib, lekin afsuski 220 ta xonadonimizda suv yo'q edi. Mana shu obod qishloq dasturi asosida suv yetib bordi, odamlarimiz rozi. Mana bugungi kunda o'sha hududimizga suv bosim yetmaganligi sababli eng zamonaviy elektrda iqtisod qiladigan nasoslar yetib keldi. 22 kilovat 90 kub suv haydaydi soatiga bu. Bugungi kunda 11 kilometr suv quvurlari yotqizilib, 220 ta suv o'lchagichlar qo'yilib, 1 milliard 200 mablag'iga aholi suv bilan ta'minlandi. 22 yilda hozir 4 ta investitsiya dasturimiz bor. 4 ta 5 ta mahalla toza ichimlik suv bilan to'liq ta'minlanyapti. Bundan tashqari obod qishloq dasturi asosida 6 ta aholisi ham toza ichimlik suv bilan ta'minlanadi. To'liq ishga tushgandan keyin suv bilan ta'minlanish darajasi 25.5%ga yetkazamiz. Xatirchi tumanida joriy yilda investitsiya dasturi doirasida 4 ta ichimlik suvi obyektlarini qurish rejalashtirilgan bo'lib, 15 milliard 594 million so'm mablag' hisobiga 90.7 kilometr ichimlik suvi tarmoqlarini tortish belgilangan. Bu esa 10.464 nafar fuqaroning ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini qanoatlantirishga xizmat qiladi. Suv tarqatish inshootlarining bugungi kun talabi darajasida bo'lishi, ob-hayot saqlanadigan hovuzlarning zarur zaxirani yaratishga yaroqliligi soha vakillaridan o'z ishiga mas'uliyat bilan qarashni talab etadi. Xodimlarning asosiy vazifasi suv tarqatish inshootlarining belgilangan me'yor va talab darajasida aholiga ichimlik suvini yetkazib berishda ishtirok etishini ta'minlashdan iborat. Qachonlardir suv tashib ichishga majbur bo'lgan kishilar bugun xonadonigacha ob-hayot kirib kelganidan mamnun. Hozir yoshim 80ga kiryapti. Shundan beri shu mahallada yashayman. Suv muammosi qiyin bo'lgan. Qo'l kranlardan ishsa sho'r, ariqlardan ishsa layqa, boyagi iflos suvlar. Sog'liqqa ham zarari bor, to'g'rimi? Ha, sog'liqqa ham zarari bor. Hozir Xudoga behisob shukr, amani ichimlik suvlarimiz aytki uyimizga keltirib berib qo'yibdi. Ichayapmiz, foydalanyapmiz. Mahallalarda har joyda hovuz bo'lardi. O'shalardan toshib ichardik. Nuroniylar jam bo'lgan paytda toza ichimlik suvdan issiq ko'k choyni damlab, ha, suhbatlashishda ham zavqi bor. Gashdi bor, o'tirib, choylashib, oqar suvdi. Shirin suv hozir. Shirin suv ichamiz, choy qilib oshib. Şirin. Lekin boya sho'r suvlardan ovqatlar choylab bo'lmas edida sho'rib ketardi. Bugungi kunlarni qadriga yetish uchun qiyinchilikni ko'rgan avlod yoshlarga bir eslatib o'tish kerak, ular boshdan o'tgan kunlarni. Yoshlarga aytamiz bizlar, ob-hayot mana bor bag'i bo'layapti. Qancha joylardan bizga xizmat qilib kelyapti. Rahmat, baraka topsin o'shalar. Shunday ketirib beribdi bizni qishlog'imizga. Aholini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash vaqt va mablag' talab etiladigan jarayon. Tumandagi suv tarqatish inshootlarining aksariyati qayta ta'mirlandi, yangicha ko'rinishga ega bo'ldi. Muhim mahallalarga bir maromda suv yetib borishiga erishilmoqda. Ayni paytda hududdagi tasmachi mahalla fuqarolari yig'inida ta'mirlash ishlari amalga oshirilyapti. Bitta yangi suv tarqatish inshooti barpo etilmoqda. Natijada tasmachi, Chig'adoy, Qo'shchinor, Bo'g'irdoq, Yangi va Guliston mahalla fuqarolari yig'ini aholisi uchun 22.3 kilometr ichimlik suv tarmoqlari tortiladi. Ayni paytda Xatirchi tumanidagi Tasmachi mahalla fuqarolari yig'inida 2022-2023 yillarga mo'ljallangan investitsiya dasturi asosida umumiy qiymati 25 milliard so'm bo'lgan suv tarqatish inshootini barpo etish ishlari amalga oshirilmoqda. Dastlabki bosqichda sig'imi 1000 kub bo'lgan suv saqlash inshooti barpo etiladi va bu jarayonga 40 dan ortiq xodimlar jalb etilgan. Qayd etish lozimki, ushbu ishlarning yakuniga yetishi bilan 25 ming xonadonga toza ichimlik suvi kirib boradi. Demak, 4900 xonadonga ob-hayot kirib borishi orqali aholining farovonligi ta'minlanadi. Qolaversa, ushbu loyihaning amalga oshirilishi bilan Xatirchi tumani aholisini markazlashgan holda ichimlik suv bilan ta'minlash darajasi 12.5%ga oshishi kutilayapti.
Joriy yilda tumandagi markazlashgan ichimlik suvi ta'minoti muammo bo'lgan va ob hayot yetib bormagan hududlarda davlat va mahalliy dasturlar asosida umumiy qiymati 19 milliard 636 million so'mdan ortiq mablag' hisobiga 128 kilometrdan ziyod suv quvurlari ta'mirlanib, yangi tarmoqlarni tortish ishlari rejalashtirilgan. Agar yil boshida xatirchiliklarning ichimlik suv bilan ta'minoti 17.1% ni tashkil etgan bo'lsa, 9 oy yakuni bilan bu ko'rsatkichni 10.4% ga oshirishga erishildi. Qurilış montajları 80%'lerge yakınlaşıp koygen. Hazır günde obyektte 40-45'te adam işle yaptı. Obyektin uydu faydalanışke topşırılgenden iki gün 5-20'te ahalı içimlik suyu bulan tamırlanadı. 850'den ziyatını uydu xanadanlarge su yeti baradı. Hududu nazarat kılış inspeksiyası tamamından her bitta iş pozisyalarge laboratuvar xulosalari olinib, qurilish obyektini sifatlarini juda kuchli nazorat qilib borilmoqda. Asosiy maqsad aholini suv bilan ta'minlash, farovonliklarini oshirish. Qurilish montajlarini 100% tugatganimizdan keyin 6 ta qishloq ichimlik suv bilan 100% ta'minlanadi. Xatirchi tumanida mahalliy byudjet mablag'i hisobidan 1 milliard 200 million so'm evaziga 12.4 kilometr ichimlik suv tarmoqlari tortildi. Natijada 5422 nafar aholi ilk bor toza ichimlik suv bilan ta'minlandi. Aholi byudjet mablag'lari hisobidan ichimlik suv bilan ta'minlanmagan hudud qishloqlarimizga ichimlik suvini yetkazib berish bo'yicha 3 milliard so'mga atrofida mablag' ajratildi. Ushbu mablag'lar evaziga Xatirchi tumanida Damarum mahallasida yangi robot mahallalariga ichimlik suv bilan ta'minlash bo'yicha tarmoqlar tortilishi amalga oshirib kelinmoqda. Shu bilan birgalikda Navbahor tumanida Yangihayot mahalla fuqarolar yig'inida, shuningdek Navkar mahalla fuqarolar yig'inlarida ham xuddi shunday suv bilan ta'minlanmagan hududlarga mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan shu yilda tarmoqlar tortilishi amalga oshirilib kelinmoqda. 10 mingdan ortiqroq aholi ilk bor ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Shu yilning o'zida bitta Navbahor tumaniga 2 ta maxsus texnika ajratildi, yerkash texnikalar, ekskavator, Xatirchi tumaniga 1 ta ajratildi. Mana shu texnikalardan foydalangan holda ichimlik suvini tortish masalalari amalga oshirilib kelinmoqda. Ayni paytda tumandagi Damariq mahalla fuqarolar yig'inida suv tarmog'ini tortish ishlari olib borilyapti. Yashnobod qishlog'ida istiqomat qiluvchi fuqarolarning ko'p yillik orzusi amalga oshadigan bo'ldi. Shu paytga qadar hudud ahlini ichimlik suvi yo'qligi tashvishga solardi. Hozirda mahalliy byudjet mablag'i hisobidan 4,5 kilometr masofaga suv quvurlari yotqizilmoqda. Endilikda 750 nafar aholi ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. 130 ta xonadonga uzoq kutilgan ob hayot yetib boradi. Ben şu mahallede yaşlılığımdan beri yaşayman. Bizde su muamması anca kıyın idi. Suda satılga yapıp koysak zenglep, sargayıp, tüküp geçsek, çıkarışka su toppaya yani şu itip azablar bile yürerdik. Bizde kışlağımız giyem, içimlik suyu keli yaptı. Keyfiyatımız cıda yakışı. Kice bakılığına faydalanış gerek bundan hem. Nuraniler eğer cıda dumağa çak. Az keli yaptı zeyt odak eğer. Molarken ki bu işlerde kısaydı, kırsam upal işte. Navbahor tumanidagi ichimlik suv bilan bog'liq muammolar uchraydigan hududlarda ham ish qizg'in. Malakali mutaxassislar yangi zamonaviy texnika vositalaridan foydalanib, nafaqat mavjud qishloqlar, balki yangi hududlarda ham aholini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida faoliyat olib borishmoqda. Joriy yilda hududdagi suv tarmoqlari va inshootlarda yuz berayotgan nosozliklarni bartaraf etish uchun 520 million so'mlik ekskavator hamda qiymati 627 million so'm bo'lgan avariya tiklash maxsus avtomashinasi ajratildi. Bu o'z navbatida ish yonida xodimlarga qulaylik yaratmoqda. Navkar mahallasida 200 metr masofaga ichimlik suv quvurlari tortish rejalashtirilgan bo'lib, bugun mana 550 metr masofaga Nurchilar ko'chasiga ichimlik suv quvurlari tortilmoqda. Diametri 75 mm'lik suv quvurlari tortilayotgan jarayoni yakunlanadi. Tumanimizdagi Yangi Hayot hamda Navkar mahallalariga mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 15 kilometrdan ziyod masofaga ichimlik suv quvurlari tortilishi rejalashtirilgan. Mana bugungi kunda ishlarning 70%dan ortig'i bajarilib, Yangi Hayot mahallasidagi bo'ladigan ishlar yakunlangan, Navkar mahallasidagi qolgan ishlar bajarilmoqda. Navkar mahallasidagi 708 ta xonadondan 361 ta xonadon, jami 3116 ta aholi suvlashtirilishi rejalashtirilgan. 9 kilometr 200 metr masofaga liniyalar tortilgandan keyin 100% aholi ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Joriy yilda tuman miqyosida umumiy hisobda 6 milliard 976 million so'm mablag' hisobiga 60 kilometrdan ortiq ichimlik suvi tarmoqlarini ta'mirlash va yangidan tortish rejalashtirilgan. Ayni paytda navbahorliklarning ob hayot bilan ta'minlanganlik darajasi 75.7% ni tashkil etadi. Bu ko'rsatkich yil boshiga nisbatan 4.3% ga ko'pdir.
Nurchilar ko'chasida biz 2 yildan beri istiqomat qilamiz. Suv bor, bu hayot bor. Suv hayot manbai. Haftada 2 marta suv keladi. O'shanda ham uyda bo'lsak olib qolaydik, bo'lmasa yo'q edi. Boshqa ko'chalardan suv toshib, qiyinchilik ko'rib yuraydik. Hamma sharoitni yaratib berdilar. 26 ta xo'jalik bo'lsa qishlog'imizda hammasi xursand. Bugungi kunda Navoiy viloyatida 1,1 million aholi mavjud bo'lib, shu istiqomat qilayotgan aholining 68.2% markazlashgan ichimlik suv bilan 1 yanvar holati ta'minlangan edi. 1 sentyabr holatiga 72.4% aholimiz ichimlik suv bilan ta'minlandi. Tumanlarimizda 22 ta mahallada obod qishloq, obod mahalla dastur doirasida ishlar amalga oshirildi. Hozirgacha 310 km masofaga quvurlar tortildi. O suv ta'minot aksionerlik jamiyati hamda mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 8 ta maxsus avtomashinalar ajratildi. Yil yakunida 78,5 va 80%gacha viloyat aholisini markazlashgan suv bilan ta'minlanishi rejalashtirilgan. Obod bo'layotgan manzillarga qarab ko'z quvonsa, aholining ichimlik suv bilan ta'minlanayotgani yashash zavqini oshiradi. Bugun fuqarolarning yanada farovon yashashi uchun yaratilgan imkoniyatlar inson qadriga qaratilgan e'tibor namunasidir.